Yunus. İkinci bab. Yunus beliqning qo'rsqida o'z xudosi bo'lgan Parvardigorga mundaq duo qildi. Nola qildim Parvardigorga. Kulpatda qolganimda quloq soldi. U bana. Feryat çektim. Çonqur yeridan o'liklar diyorining quloq solding nolamga sen mening. Sen taşıldın meni tegiga çonqur dengizning, qo'rshib oldi meni kuchlik sular, besib o'tdi ustimdan do'lqinlarim, o'rkashlarim. Mundaq dedim shu paytda. Taşınıp ketdim. Men sening nazringdan ko'raman yana muqaddas ibodatxonangni, lekin jinimni olg'ida qo'rshib oldi meni sular. O'rib oldi o'rkashlar, çırmıp aldı beşimni dengizdeki ot çöpler. Köküp kettim dengizdeki tağlarının ullarıga, çıkış yolları mengüge itilgen cayga. Lekin ey Parvardigor, Xudoyim, qutqizib oldim. Jinimni o'liklar diyoridan o'zim. Chiqib ketay deganda jinim, ey Parvardigor, seni yad ettim. Yetti duayım sana, senin mukaddes ibadetxonangga. Erzimes mutlağa çoqundığalla, Parvardigorning mehir muhabbetini terk eder. Lekin men bo'lsam, sunar men sana şükürler bilen qurbanlıqlar. Vapaqlar men qilgan qasamlarimga, chunki nijotlik kelar Parvardigordanla. Şunun bilan Parvardigor yeliqi beliqqa buyruq qilgan edi. Beliq Yunusni quruqlikqa qusib chiqadi.